hududlarda o'zbekiston respublikasi prezidenti administratsiyasi ichki ishlar vazirligi hamda milliy gvardiya rahbar xodimlaridan tashkil topgan ishchi guruh tomonidan samarqand qashqadaryo va surxondaryo hamda toshkent viloyatlaridagi mahalla va qishloqlarda ijtimoiy maishiy muammolarni aniqlash huquqbuzarliklar profilaktikasi va jamoat xavfsizligini ta'minlash maqsadida monitoring ishlari olib borilyapti samarqand viloyatida ishchi guruh tomonidan barcha shahar tumanlarida mahalla tizimidagi muammolar profilaktika inspektorlari tomonidan tayanch punktlarida yuritilayotgan ish hujjatlarining ahvoli o'rganib chiqilib mas'ul xodimlarga zarur ko'rsatmalar amaliy tushunchalar berildi mutasaddilar ishtirokidagi yig'ilishlarda mahalla fuqarolar yig'inlarida o'tgan davr mobaynida amalga oshirilgan ishlar holati o'rganildi asosiy e'tibor xavfsiz mahalla va obod mahalla tamoyiliga qaratilib xodimlarga huquqbuzarliklar profilaktikasi yo'nalishidagi ishlar jadallashtirish bo'yicha tavsiyalar berildi ichki ishlar vaziri boshchiligidagi idoralararo ishchi guruh tomonidan qashqadaryo viloyatining barcha shahar tumanlarida jinoyatchilikni barvaqt aniqlab oldini olish jamoat tartibi va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashning ahvoli o'rganib chiqildi o'tkazilgan yig'ilishda mazkur yo'nalishda sektor rahbari tomonidan bajarilgan ishlar tahlil qilindi jinoyatlarning sodir etilish sabablari va shart sharoitlari sektorlar kesimida muhokama qilinib bu borada ko'rsatkichlari nisbatan yuqori bo'lgan qarshi shahar chiroqchi va koson tumanlarida vaziyatni ijobiy tomonga o'zgartirish bo'yicha manzilli choralar belgilanib tegishli sohaviy xizmatlar rahbarlari oldiga vazifalar qo'yildi idoralararo ishchi guruh tomonidan surxondaryo viloyatidagi mavjud mahallalarda jinoyatchilikni jilovlash bo'yicha belgilangan vazifa hamda rejalar bilan tanishib chiqildi mahalla va bozorlar hududlarida -e ham bo'lib joylarda -e sodir etilayotgan jinoyatlarning asl sabablari va shart sharoitlari muhokama qilindi viloyat hokimligida -e tashkil etilgan -e yig'ilishda obod mahalla xavfsiz mahalla tamoyili asosida hududda mahalla va oilani qo'llab quvvatlash boshqarmasi ichki ishlar organlari -e, hamda milliy gvardiya bilan birgalikda -e amalga oshirilgan -e ishlar tanqidiy muhokama qilindi huquq tartibot idoralarining faoliyatini takomillashtirish hamda jinoyatchilikning barvaqt oldini olish bo'yicha surxondaryo tajribasi amaliyotga tatbiq etiladigan bo'ldi toshkent viloyatining yuqori chirchiq tumanida ichki ishlar vazirligi bosh prokuratura hamda tegishli tashkilot rahbarlari tomonidan o'tkazilgan yig'ilishda yoshlar orasida sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarning barvaqt oldini olish aholining barcha qatlamlari ayniqsa ayollar yoshlar va keksalar orasida sog'lom turmush tarzini targ'ib etish joylarda karantin qoidalariga amal qilish borasidagi ishlar tahlil qilinib mas'ul idora va tashkilotlarga manzilli chora tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha vazifalar yuklatildi maxsus guruhlar tuzilib viloyatda kriminogen vaziyatni hamda mavjud muammoli masalalarni inobatga olgan holda profilaktik va maxsus tadbirlar o'tkazilishi belgilandi ob havo sharoitidan kelib chiqib tegishli soha vakillariga yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash yuzasidan topshiriqlar berildi